Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizni tabrik bilan boshlaymiz. Bugun iste'dodli xonandamiz Hilola Hamidovaning tavallud topgan kuni. Hilola Hamidova 13 sentyabr kuni Andijon shahrida ziyolilar oilasida tavallud topgan. Bolaligidan u milliy kuy qo'shiqlarga juda ishtiyoqi baland edi. Maktab darslari bilan birgalikda dutor sirlarini o'rgana boshlaydi. 16 yoshda maktabni bitirgan kezlari poytaxtda o'tkazilishi kerak bo'lgan O'zbekiston vatani ko'rik tanlovida dutorchi qizlar guruhi ishtirokchisi etib tanlab olinadi. Shu ko'rik tanlovga ustozi Rasuljon Samiyev milliy qo'shiq kuylaydigan qizlar va bolalar guruhini tayyorlaydi. Shunda qizlar guruhiga bittagina qiz yetishmay qoladi. Tanlovda Hilola Hamidova aynan shu joyga nomzod bo'ladi. Shu ko'rik tanlovda Hilola Habiba Oxun va ijro etgan Ey Sabr ariyasini mukammal o'rganib ijro etadi. Xonanda 1995 yilda Andijon davlat san'at yurtining an'anaviy ijro fakultetiga o'qishga kiradi. So'ng O'zbekiston davlat konservatoriyasini ham tamomlaydi. Hozirgi kunga kelib Hilola Hamidovani 100 ga yaqin qo'shiqlari, 20 dan oshiq kliplari, Ko'zimda sog'inch nomli albomi bor. Kanalimiz nomidan Hilola Hamidovani tavallud topgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilasi, muxlislari baxtiga doimo sog'-salomat bo'lsin. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.